Shunaqa shashlik qiladi. Bir o'zim yeb yuborarkanmanmi shuni deysizda. Six qilich. Amroxonni qilichiga shashlik qilib keladi. Uni shunday tishlasangiz, bilich bo'lib suv chiqib ketadi, bormi? Yomon ketyapti och qoringa mana shu gaplari. O'tgan yili karantinda bittasi G'ijduvonda shashlik yegani kiribdida. Shashlikni yeb chiqqandan keyin shashlikpazga qarab, "Aka, shashlik zo'r bo'libdi lekin. Bunaqa shashlik yemaganman aka. To'rtta yedim, bittasini ham yutolmadim. Sen shashlikchi ham, aka, sizni kayfingiz yo'qmi, mabodo?" Yo'q, nimaga desa, bu shashlikni yeyotgan paytga maskani yechib qo'yish kerak ekan. O, mana. Choyxona halva nomer. Choyxona halva nomer один mana. Oldi bola, oldi bo'ldi. Olamiz vallahi. Kelishgan bo'lsanglar. Kelishgan bo'lsangiz, va tayyor ketyapti mana. Asadbek bu odamlar. Asror shayx.